Ey yo, barchaga salom. Bugun ko'rsatuvimizda Free Fire'larda o'ynab ko'ramiz. Xo'p, men bu akkauntda ancha o'ynaganman, xo'p. Уровень juda baland emas, past ham emas, o'rtacha. Meni akkauntim o'zi ko'p. O'ylab ko'rsam, hozir bu akkauntimdan unchadan beri o'ynaganim yo'q. Emotsiyalarim yo'qolib ketgandir, hammasi vaqtga edi. Xo'p, bitta akkauntim bor, u 78 уровень. Hozir bu akkauntim ham bor edi. Endi bu o'yinlarimdan ko'ra, boshqalardan ko'ra bu yaxshiroq. O'shanga hozir bu o'yinga kirish noto'g'ri bo'lyapti. Unchadan beri o'ynaganim yo'qdi. Hozir buni o'ynab bo'lganimdan keyin hozir boshqa akkauntimga kirishim mumkin. Hozir akkaunt yaxshi. Kalla palla sizlarni ochisham zo'r, jigarlar. O, meni kiyimim uncha zo'r emas, lekin qizlar yo'q menda, faqat o'g'il bolalar. Qo'lda skinlar bor, Deagle, drabashlarga juda ko'p. Hozir qo'limda Deagle sotib yuborganman. Hayvonlar bor, kiyimlar bor. Просто akkaunt yaxshi. Просто emotsiyasi kam bolalar. O, bitta, ikkita kiyimlar juda ko'p. Yaqinda hozir bolalar. Yaqinda bo'lsa bitta kiyim otmoqchiman. Oladigan tursalaring, shuni ochib olsam, hozir butun plat qilib chiqishimiz kerak, chunki ko'rib chiqish kerak hozir. Almazimni tugatib bo'libman. Bunday aytyapman-ku, bunday anchadan beri o'ynaganim yo'q. Almazim to'rtta edi, uni ishlatib qo'yibdim. Hozir hachatlab o'ynab ko'ramiz. Ketdik. Emotsiya to'g'risi yo'q. O'zim tan olaman. Уровень точно katta, bilaman. И hozir Marjana degan qiz bor. O'shaga tashlaymiz hozir. O'yinga kirsaydi. Uncha ham botman bunda, chunki bunda o'ynashim judayam настройка ko'p. Valla obunachilarni qo'yinglar. Давай, laylab bosib turamiz. Давай, jigarlar, laylab bosib turamiz. Ya qiz bola bola tufayli o'tirib turaylik. Ya, otib qo'ydi. Nima o'ynaramizmi bola? Давай unda jigarlar. Oh, to'g'risi zo'r o'ynayman. Bola, to'g'risi akkauntim juda bo'sh, yoqmaydi. И o'zim akkauntimga kirsam, sizlarga akkauntimni ko'rsataman, to'g'ri. Layla bosib turinglar. Давай, давай, omad bosib turinglar, jigarlar, omad. Qo'ng'iroqchani bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Bola, bu tomonda ekan odam. Qoldik-ku. Ha, aptechkani qaranglar, jigarlar. Juda kam. O'rtalar, meni akkauntimda juda yaxshi bolalar. Akkaunt sotmayman, просто sovg'a qilib yuboraman. Obuna bo'lib qo'yinglar. Kommentariyaga aytib qo'ysalaring, men sizlarga beraman. Omad yozib qo'yinglar bolalar. Akkaunt juda bor. Ye, qachib turibdi ekan. Qachon turib qo'yaylikmi, keta olaylikmi? Ha, keta olamiz, jigarlar, qachibdi. И men qasib turgan odamlar bilan вообще o'ynamayman, shuni bilib qo'yinglar. Bolalar, mani akkauntimdan bolalar juda ko'p, mana qizlar, bolalar juda ko'p tashlaydi. Hozir meni akkauntimda uchta qizli bolalar bor и Azipo bir bor, mana shu mana bir sanayapman hozir. Sizlarga bu akkauntlar berib turishim mumkin, mana qizaloq. Mana qo'shilgan do'stlar ashi. Hozir bolalar и beraman yomon bu. Ko'rmayman obunachilar. Asabimizni qo'yganlar. Oysha O'zbekiston ashi. Biz, короче, ko'pda hozir chaqiramiz. Nishagan borsakda donatlar hozir bir minut, bolalar. Hozir hali ana. Ey yo, barchaga salom, do'stlarim. Ey yo, barchaga salom. Salom aka. Salom, qalaysan? И mana kibratdan qo'yib yubordik hozir. Obunachilar, давай, layklar bosib turamiz. Давай, давай. Bu akkauntni sotib olaman. Oladiganlar oladi. Alo, bro. Ne tanışsın? Aga ne tanışsın? Man kibratga o'ynashim mumkin. Aga sen necha rakatın var oyunda? Sekin sekin o'ynab chiqaveramiz mana. Я нормально, boshim televizorda Nelonia. Boshimmi? Do I have a plan? Ne? Eh, I'll figure it out. Sanitar yo'q bo'lsa ham, Afarin. sanitar Ha, Sen necha rakatın var? 126 tane olar mı? Hamma bizlar. Telefon juda qotyapti, bola. Telefon qotguncha o'ynasa qilaveradi. Bola, to'lishni kutib o'tiramiz, nima qilardi bolalar? Va Voy, bila, брат, odamda. yomon bo'ldi. Ben girmedim. Gördüm. Захватываю точку возрождения. Мне нужно Burada снаряжение. sağ olsunlar. Yemin burada yerimi biləcəklər. Adam da soğuk olur. Sanitar olmabmiz, do'stlar, adashib. Tez yuguradigan bola olibmiz. Bola, kinishim qalay? Ha, xudochi. Yurohon tezin gedir. Вижу врага. Setta и bola odam Niye cho'zdi? Pastga tushib ketaylikmi? Bola, nima qilaylik, pastga tushib ketaylikmi? Qaraylikmi yoki pastga tushmasdan shakka o'tirib turaveraylikmi? Ama gitmişti. Ama oynarsan da ileride çok içine ha. Oynarsan da sen biz tuzlu koyun. Tuz oyna. Tuz içine ha. Öyle yapsana. Ulan satsam bağla çıksın. Bizga she'r ham. Kurul oynarsın. Oynamaysan oynamak korkutar ya. Va ovozlar yoqmayapti ko'pli. Yo'q, qilib qo'yamiz ovozlarni. Ya, chiqib ketdik, bola. Chiqib ketdik. Voy, bola, yomon bo'ldi-ku. Vau, chiqib ketdik. Voy, voy, chiqib ketdik, bola. Boshqa tilab kirishimizga to'g'ri kerak bo'lib qoldi. Shundan keyin Marjon chaqiramiz. Voy, belim og'rib ketdi, borim. To'g'ri, men sizlar, men ko'rsatolmayman, men tanishlarim juda ko'p, to'g'ri, lekin ko'rib qolsalar g'alati bo'ladi. Iltimos, sizlardan yuzini ko'rsata olmayman, lekin yozib turaveringlar obunachilarim. Bola, o'yinga kirsin, o'yinga kirsin, давай. И o'yinga kiryapti. O, o'yinga kirdi, hali o'rganimiz yo'q ekan. Да, o'rganimiz yo'q bo'ladi, lekin. O'lmagan bo'lak. Yo, it kamera yaxshi ko'rinyaptimi? Zufar Max. Meni akaxonim bo'ladi, akam. Yo'qing ichini. Вот поставь. Ой, блядь. Почти, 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 почти. Tushunmishdimi? Yo, so'kinmanglar, obunachilar eshitmayapti. Мне нужно снаряжение. Взял оружие. Topkuru böyle tutuştur yani ne oldu be? Bola bilan sizlar tez yuryapman. Birini sokup götüne bana da. Tanıştım. Pardon, bu. Yıllar oldu sohbette de yok sana da. Danışan bir iki kəlmə danışa, bəlkə qatıqlamaz. Почти, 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 почти. Bola, o'rag'an, o'rag'an. So'kinlar, so'kinlar, bola. Shuni qutqaramizmi, qutqarmaymizmi? Danışan deyər bir iki dəqiqə danışsa, siyasi partı uşaqdan dayanmadan danışır. Yaxşı rus dilinde söz dedim soktu içine. Aha. Ja, bola, pulni qadab turingga o'ynamayapmiz, bola. Bomba aldı. Telefon juda juda qatyapti, bolalar. Aha. Ben geldim onun ağzına ben. Bola, telefon qatgandan vashim o'ynamayman. Bilasizlar. Boshqa miltiq yo'qmikan bu botga? Ja. Nima qilyapti bu? Voy, kalashni degan bola. Oradan O, bo'ldi. Мне нужна граната А чё? стена. Get üstünə, get. Mən onda bir Помогите, yordam berib yuboring meni, jigar, yo chiqib ketalaymi? Bola, nima qilay, chiqib ketaylikmi? 4 nəfər Bola yana chiqib ketalaylik, tinchgina bor, bular bratlar ko'tarmadi. Hakkınıza verin. Ne kadar adamsınlar. Koy bile. İşlərlə. Bola, uyqum kelib ketdi, bori. Ertalabdan shunaqa shu 11 bo'ldi, soat 12 o'tdi. Maktabga ham borishim kerak. Men sizlar bilan xayrlashmayman, shunchaki xayr deb qo'yaman. Layklar bosib turamiz, bolalar. Layklarni ko'paytirib turamiz. Bunagi o'yinimda almash tushirib, и ochilmagan narsalar bor. Ana shu ochilmagan narsalarni ochib, hamma zamonlar, kelgan zamonlarda hammasini olamiz, bolalar. Hammasini olamiz, bolalar. Almas tugab qolgani uchun muammo bo'lib qoldi shunisi. Va mana bu yangi keldi-ku, o'shani ham olishga harakat qilamiz. Chunki bunga 1000 ta almas tushirish kerak buning uchun. Bu odamini olmagan edim, odamini vashni olishga harakat qilamiz. O, и qilinchi menga yoqadi. Qilinchini olamiz, katanasini. Men sizlar bilan shunchaki xayrlashamiz, shunchaki xayr deb qo'yamiz.